Ertalab ham bo'pti-ku. Xo'p. Obunachilarim bilan salomlashib olishim kerak. Xo'p, hozir obunachilar, sizlar bilan men salomlashaman. Barchaga salom, sizlar bilan men Kenzo. Bugungi videoda biz menga qishloqqa dacha kelibdi. Dacha kelibdi deganim, dacha qurilibdi. Ana shu yerda mazza qilib sayr qilamiz, dam olamiz. Qani bo'lmasam ketdi. Videoga like va podpiska bosishdan chiqolmanglar. Xo'p. Ertalabdan qornim to'q ekan, endi dachani oldiga borsak, mana dacha, o'rtoqlar, o'sha mana dacha, dam olish maskani. Sen bu yoqqa kel. Mana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanisiz? Mana shu yerdaman, orqangizda. Mana yerda qishloqqa yashovchilar uchun bepul deyishibdi. Men shu qishloqda yashayman. Ha, bu yer yangi qurildi. Basseynlari bor, dam olish maskanlari. Pul qishloqdagilarga bepulmi? Ha. Men mana shu qishloqda yashayman. Mana uyimni ko'rsataman, keling. Hay. Qani? Yuring. Xohlasangiz merdan ham so'rab ko'ring. Ha, yo'q, bo'ldi. Mana shu uy meniki. Ishondim. Siz meni oldimda yashayotgansiz-ku. Hozirlar nimaga sizni ko'rmaganman? Sizni uy shumi? Men qachonlar ko'chib kelganman? Siz qachon keldingiz? 2 oy bo'lib qoldi. Demak, siz uyda bo'lmagansiz, dacha qurgansiz, shundaymi? Xo'p. Qani nimalar bor? Ko'rsataman. Nimalar bor? Davay ko'rsatingchi. Ketik, boshlang. Kiring. Mayli. Keling. Quloqlarni ko'rlik. Mana. Yuring, yuring. Dengizda mana. Kechqurun kelsangiz undan ham yaxshi. Bizanikilar bir haftalik dam olishlar bo'ladi. Xohlasangiz bir hafta kelyapsizmi? Ishlayapsizmi? Xohlasangiz bir hafta mana. Zo'r ekan. Obunachilar zo'r ekan, a? Sizlar bilan ham o'zlaringiz ham kelsanglar bo'ladi, mana mazza. Kelyapsizmi aka? Ha, mana kelyapman. Video olayotgandim-da, video blogerman. Obunachilarni ko'rsatib. Blogermisiz? Ha. Mana bu yerda agar tushib ketsangiz favqulodda holat mana. Tagida bu oyna. O, mazza ekan. Bolalar uchun, ha bu? Ha, tushib ketsa-da. Demak, bu yerda toblanib yotadi bundan. Mana buning ichida shu ovqatlar bor. Ha, yaxshi ovqat. Mana bu yerda ko'rasiz hozir. Kiring. U bitta oyna. Uxlashmi? Da. Qo'p qoladilar-ku odamlar. Buni tagida nima bor? Ha? Buni tagida nima bor? Hozir ko'rasiz-da. Mana qulf qaniydi mana oldin qulfda. Hozir bir minut kutib. Ochdim mana. Tushing. Tushing, keling. Picha bir xil qo'rqib ketadi. Keling. Hozir mana tushyapman. Vau, suvni tagimi bu yer? Akvaparkka o'xshar ekan, a? Mana qarang, durbinlar bor. Baliq. Keling, durbinda ko'ramiz. Ko'ring mana. Yo'q, o'rtoqlar, mana yerda 8 oyog'ini qaranglar. Baliqlar, 8 oyoq. Bu yerda delfinlar ham bormi? Mana. Cho'ta ko'rinmayapti. Menga qarang. Men qanday ko'ryapman? Mazza. Mana qarang, suvotlari bor. Toshbaqalar ham bor. Lekin u zombini qaranglar, mana zombi mana. Mana zombi mana. Yuring, boshqa joylarni tanishtirib chiqaman. Hozir mana shu yer qiziq ekanda. U mana ket. Yo'q, bo'lmasa ekan. Bu yerda narsalar, ovqatlar yeb, pishirib tursa bo'ladi. Baliqni qaranglar. Men sizlarga o'rtoqlar kitni ko'rsatmoqchi edim. Kit yo'q ekan bu yerda. Kit bor, narida. Ketdik bo'lmasa. Hozir 5 minut. Bo'pti, yuring. Durbin eshigiga qo'yib ketaveraymi? Ha. Xo'p, mana shu yerdan olib, mana shu yerga qo'ydim. Nima bu yerda qulflab qo'yibsizlar? Bolalar tushib ketmasin deyman-da. Keyin kalitini oling. Sal dovdirroq ekansiz. Endi esdan chiqyapti. U mana bu yerda akvarium bor ekan. Baliqlarning chiroyliligini qaranglar. Ha, bu yerda akvarium bor. Toshbaqa qo'ymoqchi edik, sig'madi. Mana akvarium. Vau, olma bor ekan. Bir donasini olsam maylimi? Ha, olavering, endi mehmonsiz-ku. Xohlasangiz pulini berib yuboraman. Ha, yo'q. Sokin olib, hali bu holvasi, keling. Hozir men bir ikkita olma olay, bir dona. Ovozim pastroq, shunday. Bo'ldi, qornim to'q ekan, yegim kelmayapti. Qayerdasiz? Mana tepadaman. Bu yerchi, bu yer ichki basseynmi? Da. Bu yerda o'tirib dam olsa bo'larkan. U ana yerda qorli zona bor ekan. U yerga borish xavfliroq. Ketdik, kemada borsak bo'larkanmi? Ketdik, xohlasangiz yuring. Yo'q, men picha qo'rqaman. Yo'q, qo'rqmang. Dengizlardan. O'zi shu yerda anaqa qilasiz-ku. Yuring bo'lmasa boshqa qishlog'imizdan bor bizda ko'rsataman. Boshqa qishloq? Yo'q, men boshqa qishloq bilaman, ana yerda ko'prikdan bunday o'tiladi. Ketdik, xohlasangiz borib kelamiz. Obunachilarga ham ko'rsatasiz. Ha, o'sha yerda yangi qishlog'imiz bor, o'rtoqlar. Hozir sizlarga ko'rsataman. Yura qoling. Ha, yuryapman. Qishloqda yangiliklar mana shu. Yana yangi qishloq bor ekan, biz bilmagan ekanmiz. Biz o'zi kech tushib qolyapti. Kech kelamizda ikkalamiz maza qilib dam olamiz, a? Ha, ketdik, yuring. Yo'q, xohlasangiz ertaga boramiz. Yo'q, hozir borib kelaveramiz. Vaqt yetmay qolishi mumkin-da. Yo'q, yetadi. Otlarimiz bor bizani. Otda boramiz. Mana shu otni hozir mana shu otdan minib borib kelamiz. Ot olib chiqay mana bu. Ketdik. Mana ot xona eshigi qani ekan? Ketdik, yuring. Mana bu tarafdan oling. Qayerda? Mana bu tarafdan. Eshikdan. Ha. Eshikni ochingda kiring. Chiqing. Chiqing. Ketdim men. O'rtoqlar, otda yurish mazza ekan, chiqing. Qanisiz? Mana ketdik. Yuring. Kecham tushib qolyapti endi. Qo'rqmaysizmi kechqurun? Ha, yo'q. Ketdik bo'lmasa. Oppa. Otlarimiz tez chopadi. Yo, mana yerda qaroqchilar turibdi. Ketdik, mana yerda qaroqchilar bilan jang qilamiz. Mana bu yerda qaroqchilar turibdi. Ketdik jangga. Hozir mening uyimda qurol-yarog'lar bor. Ketdik. O'rtoqlar, videomiz juda qiziqarli bo'lyapti. Like va obuna bosishni esdan chiqarmanglar. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Qayerga ketib qoldingiz? Uyimga kelyapman, hozir narsalar olaman. Turibman. Sandig'imdagi narsalar qani? Mana. Mana bularni kiyib olaman. Sizga ham qilich olib boraman. Xo'p, kamonda ham o'q otaman, mana bunda ham otamiz. Bo'ldi. Hozir men o'zimning narsalarimni kiyib olaman. Ana. Ketdik. Xo'p, qilichni olaman, buni ham olaman, buni ham olaman. Ketdik. Siz qayerdasiz? Men o'sha boyagi joydaman. Bu qayerdan chiqdi endi? Meni otim qani ekan endi? Любой otni olib keting. Mana meni otim, mindim, hozir minyapman. Alo, kelyapsizmi? Ketdik, boryapman. Sizga ham qilich olib kelyapman. Qilichda jang qila olasizmi? Ko'ryapman. Sizga hujum qilmayaptimi? Yo'q. Qarang, qanaqa usul qilyapman. Meng Bitta qilichni ko'rsating. Oling. Oling qilichni. Ha, olindi. Ketdik, yuring. Bo'ldimi? Ha. Ketdi. Qani ular? Qani ular? Bilmayman. Nima bo'lsa bo'ldi, xaritni bo'ling, qarshi olib yuribmiz-da. Yo'q, Ehtiyot ular bo'ling. qani? Suvga tushib ketishdimi? Mehmon, ehtiyot bo'ling. Bu yerdan tushib ketishingiz mumkin. Yo, bilaman, meni o'zi o'sha yerda qishloqda yashayman, o'sha qishloqda. Ketdik, yuring. Lekin ular bilan jang qilgim kelgandi meni. Meni ham. U kliper qochamiz, qochamiz. Kechqurun yurishmas ekan. Qanisiz? Ketayapman. Orqangizda shunaqangi zombilar quvlashyapti. Qani? Ha, bo'ldi, ketdik. Bu yerga manimcha, bilmayman, piyoda yurardik manimcha. Ha, mana bu yerda pastda o'zi zombilar bizni kutib turishibdi. Qanisiz? Ketdik, chiqing, tepadaman. Mana o'zi kelibmiz o'zi, mana bu yerda. Kamonchi menga o'q uzyapti. Surdik bu yerdan. Surdik. Qayoqqasiz? So'ng bormasak bo'ldi. Mana yetdik, keling. Kechqurun o'zi bekor chiqamizda. Shu aytdim men sizga. Ketdik. Lekin endi shu yerda qolamiz. Ertaga chiqib ketamiz, ha? Yo'l borish endi xavfli. Qanisiz? Ana, men tepadaman. Men o'z qishloqqa keldim. Siz qanisiz? Men bu tarafga o'tib ketib qoldim. Bo'ldi, men ham kelib. Mana bu yerda sariq ot bo'lgan, bo'ldi. Shu yerga otni qo'yaman-da. Ketdik. Mana shu yerda. Bu jetilni yotishini qarang, men bu yerda yotaman. Bo'pti, yaxshi dam oling. Men bunda qayerda yotaman? Hozir mana bitta joy topay. Mazza tong bo'ldi. Mazza qildik kechagi kurashchilar bilan. Mazza qilib kurashdik. Qani u aka qayerda uxlabdi ekan? Keling. Qanisiz? Mana shog'laningni ko'rsataylik. Mana yerda jang bo'lyapti. Hozir men bularni yo'q qilaman. Bittalabga, bittalab. Ketdik, yuring. Otni olmadik-ku. Otni. To'xtang, shu yerda yuramiz. Aylanamizmi? Ha, obunachilarga ham ko'rsating. Otimni olay. Otim bilan birga ko'rsataman. Nomingiz nima? Qiziqraft. Ha. Qandaysan, Jitel? Ha, yaxshi. Qandaysan? Zo'r. Biz narigi qishloqdan keldik. Ha, bilaman, bu kim? Bu o'sha yerda dacha qurgan aka. Ha, salom, qandaysan? Ha, yaxshi. Dachaga kelinglar. Ha, boramiz. Ketdik. Aka, to'xtang. Sizda obunachilaringizga men gapim bor. Ha. Videoga like va obuna bosib qo'yinglar va komment ham yozinglar. Mana akani gaplarini eshitdinglarmi? Yomg'ir ham quyordi, yuring. Iltimos, sizlardan obuna bosinglar. Davay, ketdik, yuring. Havo ham buzilib ketdi. Mana otingiz mana yerda ekan. Yuring. Nima? O, mana bu yerda lolazorlar, mazza. O. O. Mana yerda nimadir bor ekan. Katta. Orqamdan yuring, keladi. Ko'rasiz. Qanisiz? Pastga tushib ketdi, pastga. Asta-asta yuring-da. Men qanisiz ko'rmayapman. Qor yog'ayotgan ekan yerda. Qor? Ha, da qor. Ketdik bo'ldi, chiqing. Qanisiz o'ziz? Mana kelyapman. Chiqing, ketdik. Yo'q, nima ketyapsiz? Nima? Men qishloqda emasman. Qattasiz? Mana. Otis juda sekin yurarkan-da. Qattasiz? Mana qishloq oldida. O'zimizni qishloq oldidamisiz? Bo'ldi, bo'ldi, boryapman. Boravering, boryapman men. Meni otim charchabdi. O'rtoqlar, mana o'zimiz qishloqqa ham yetib kelyapmiz, mana. Juda mazza qildi. Qani o'zimiz bizani qishloq? Pastga tushib ketavering. Yo'q, bu yerda bizani qishloq yo'q. Hozir men boryapman. Ketdim men, boraydi sizlarga. Ha, bo'ldi. Qaysi tarafdan kelgandim? Bu tarafdanmi? To'xta, ayra tosh tarafni ko'ring. Tosh tarafni ko'ravering. Kelyapman mana. O'sha yerda turing. Qishloq keldingizmi? Kelyapman mana. Men bu yoqqa endi birinchi marta kelyapman. Nimagadir topolmayapman o'zingizni. Qishloq kelavering, men sizni topolaman o'zim. Ha, mana men keldim. Meni ko'ryapsizmi? Men sizni ko'rmayapman. Mayli, men ketdim. Ko'rdingizmi meni? Ketiga keling. Kelyapman mana. Ko'rdim men sizni. Mana men ko'rdim, tushavering pastga. Ko'rdingizmi meni? Qani? Pastga qarang. Yoningizdagi sariq otga minib oling. Ana sariq ot tez chopadi. Bo'ldi. Keling. Tezroq keling. Yomg'ir ham yog'vordi. To'g'rilasa bo'lmaydi. Ketdik. Tez choparkanmi? Pastga tushib ketavering. Mana. Siz? Mana o'zi ko'prik oldiga keldim menimcha. Da, ko'prik oldiga kelman. Endi havo bulutga ko'rinmayapti-da. Ha. Men hayron qolyapman-da, kechagi boynaki qaroqchilar qayerga yo'q qoldi? Men ular bilan urushmoqchi edim. Yo'q, qaychadi. Menimcha suvga cho'kib ketishgan. Ey. To'xtang, buncha tez yurasiz. Zombi ko'rdim. Zombilar ustidan sakrab o'ting, sakrab. Qoching. Enderman ham orqangizdan kelyapti. Tusha qoling, tushing. Ha, yaxshi ketdi. Mana yerda Clipper bizani hozir kutib oladi, tezlashtiring. Ey, golem nima qilyapti bu yerda? Yo'q, men yo'q. Qishloqda oldida ikkita zombi bilan bitta Clipper o'tiribdi. Sekinroq aylanib keling. Men keldim o'zi dachangiz oldiga. Men ham keldim. Ana men. Men kirib ketib qoldim. Yo'raverma. Kirib ketib qoldim. Kiring. Keldim. Yuring, men sizni uyimni tanishtiraman. Uyingizni tanishtirasiz? Hmm. Bo'pti hozir. Ketdik. Kelyapsizmi? Ha, Keling. Shumi uyingiz? Mana kamerasi bor. Ha, Sizniki ham bormi? Ha, mana. Kiring. Kiring, o'zingizni uyingiz. Mana. Mana bu yerda kompyuter kameralarni ko'raman. Ha, lekin sal xiraroq ko'rinyapti, mayli. Ha, hozir yomg'ir yog'yapti-ku. Bu yerda nima bor? Sirli joy. Kirsam ma'lum. Kiring. Nimagadir tushib bo'lmayapti. Ha, shunday bizniki. U qurollar saqlanadi bu yerda. Lekin hech narsa yo'q ekan. Bu yerda o'tirib dars qilasizmi? Hmm. Zo'r. Dars qilyapman. Просто Demak, bir bunkerchada. Chidamsizlik. Ha, ketdik ha, dachaga yuring. Ketdi, yomg'ir yog'yordi endi. Mayli endi. Yonginamizda klipper o'tiribdi. Meni kuting endi. Jang qilamiz desang, jang qilamiz. Yo'q. Hech qachon eshikni oldida o'tiribdi-ya. To'xtangchi, hozir men derazadan poylayman. Yo'q, qaramang eshikdan. Portlab ketadi. Kamerada ham ko'rsatmayapti-da. Ketibdi. Tez chiqingchi. Chiqasizmi, chiqaymi? Chiqing. Qurollangansiz-ku. Sizda ham qurol bor. Chiqdim. Qani ko'ring. Yo'q, klipper, chiqavering. Na bo'ldi, boring. Endi siz uyingizni tanishtira olasizmi? Ha, yuring, xohlasangiz bizdan. Lekin menikida ikkita divan yo'q. Klipper kelyapti. Kiring. Yo'q, qoching. Qarang, ikki tarafda ikkovimiz ham qo'rqamiz. Qoching. Ha, sizni orqangizdan ketdi. Meni olim keling. Men yana qochaman. Orqangizdan qo'lyapti, meni olimga keling. Men birdan uraman, siz orqadan bitta urasiz, bo'ldi, o'zi ikkita qoladi. Bir dona qoladi. O'zingizga kiring tezroq. Davay. Kiring siz. Men o'zim bir narsa qilaman. Qani u creeper? Uyingiz orqasida, tez kiring. Kirdim. Uyim mana shu. Qani siz? Ya, mana ekansiz. Pardadan qarang, zo'r ekan pardalaringiz. Men creeper ko'rmaydi. Men o'zi shunday pardani chertib olasiz. Normal. Men creeper dachamizda, uy dachani oldida turibdi. Ha, allatib yubordim men. Ketdi u creeper kim qayoqlarga. Menda kamon bor ekan. Ne? Kamon. Bu yerda mening tillolarim bor. Va bu yerda hech narsa yo'q. Video tamom o'rtoqlar.